Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yaxshimisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xolasa bugun sizlarga joy ko'rsataman. Dom. Qarab bilganlar bo'lsa, shu videoni tashlab qo'yinglar. Arzon narxda, zo'r narxda sizlarga joy topib qo'ydim. Videolarimizga like'larni bosib, kuzatishda davom etaveringlar. Bu yerning adresine kiradigan bo'lsak, adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, Aeroport Palasa. Toza maktab, desat, hamma narsa bor. Bu yoq tarafimiz amfiteatr ko'rib turganlaringizdek. So'nggidan bitgan. Yuqorida 5 etajdan 4, 5 ayna bo'ladi. Hozir sizlarga ichanda bir qator ichanni ko'rsatib o'taman. Narxini ham oxirini aytib o'tib ketaman sizlarga. Like'larni bosib ko'rlab turinglar. Xudo xolasa pastda ko'rib turganlaringizdek do'konlar, hamma xo'jaliklar o'zi ko'chib kelib, chiroyli bo'lib bitib turibdi. Hozir ichanni sizlarga ko'rsatib o'taman. 5 etaj bo'ladi. Kirishda shunday sizlarni xo'p kutib oladi. Ko'rib turganlaringizdek chap tarafimizda oshxona. Oshxona mebellari, gaz, suv, svetda umuman muammo yo'q. Bu yerda hamma o'zida qoladi. Ko'rib turganlaringizdek 2 xonali bo'ladi bu yer. Yaqinimizda yana katta zal kutib oladi sizlarni. To'shalgan chiroyli, bu tarafdan ajoyib zo'r atmosfera kutib oladi sizlarni. 9 etajli amfiteatr полный ko'rinib turibdi. Akvaynalar, radiatorlar o'tgan, hammasi chiroyli. Bu yoqda to'g'rimizda dush, sanuzel kutib oladi sizlarni. Ko'rib turganlaringizdek hamma o'zlari bor. Bemalol kelib yashayveradi. Bu yoq tarafimizda yana bir xona, kichkina. 2 xonali bo'ladi. Endi sizlarga bunday domlarni narxini chiroyli narxlarda qo'yib beraman. Bilasizlar, bu yerda hammasi kreditga chiqqan. 260 million so'm kredit qolgan bu yerni. 260 million so'm kredit qolgan, oldindan почти 120 million so'mdek to'lanib bo'lgan. 120 million so'mni endi hozir egalarına pul zarur bo'lgani uchun 110 million so'm bersangizlar, oyina 3 million 50 ming so'mdan chiqib turibdi ekan. Arg'i domlardan olaman desangizda, oldindan 65 million so'm berishingiz kerak. Kafil topishlaringiz kerak, oyliklari yetishmovchilik bo'ladi. Dokumentidan umuman muammo yo'q. Eng ishonchli boshda dokumentlarni surishtirib, o'zim og'amniki, men sizlarga shunday deb aytayim, o'zim og'amniki, dokumentlaridan muammo yo'q. Полный to'lab bo'lasizlar, oldlaringizga o'tib ketaveradi. Umuman muammosi yo'q bu narsa bo'yicha. 120 million so'm deb aytdi. Men savdolashib, siz uchun og'a qo'ying, unday bo'lmaydi. Arzonroq etamiz bu domni dedimdan 110 million so'm dedim. Bo'ldi uka dedi, 110 million so'mdan yana bitta kelishamiz yaxshi dedi. Boshqacha variantlari aytib bering desam, variantlarni ham ishlab beraman dedi. Varianti nechik? Oldindan 60 million so'm yo 50 million so'm puli bo'ladigan bo'lsa, qolgan 50-60 million so'mni 2 oya, 3 oya bo'lib beraversin yaxshi. Shunday yerlarni ham durib beraman dedi-da. Agar olib turib berni kvartira qo'yaman desangizlar ham kvartira 1,5 million so'm, 2 million so'mdan o'tiradi, o'zingiz bilasizlar. Pastda telefon nomerlarini qo'yaman. O'zingiz o'ylab ko'rib, kelishib, xudo xolasa chiroyli narxlarda olaverasizlar. Kelishamiz. Og'am kelishadi. Bemalol telefon aytaveringlar, telefon aytib, kelishib, joyini ko'ringlar, boshqa aytinglar. Nechta variantlaringiz bor denglar. Hammasi har turli variantlarda xudo xolasa sizlarga chiroyli chiroyli narxda ishlab berishga harakat etamiz. Videolarimizga like'larni bosib tursangizlar, shunday zo'r zo'r joylarni, mashinalarni, uylarni chiqarib berishda davom etamiz. Kommentariyada fikrlaringizni yozib qolinglar. Xudo xolasa kimda sotiladigan domlari, uylari, joylari, mashinalari bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaversangizlar, chiroyli etib reklama etib beramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, yetkazgan vaqtlaringizda rozi bo'linglar.